ichida mana shundoq holatda joylashadi. Xuddi shu holatda uni svyazkalari bor, boylamlari ushlab turadi. Ana shu boylamlar 25 yoshdan keyin bo'shashishni boshlaydi. Unga bizani turmush tarzimizni, homilalarning soni qo'shiladi. Bolalarning vesi qo'shiladi. Shuni hisobiga bular bo'shashadi. Hozir bu yerda faqat qinda emasda tushish, matka ham pastga tushdi. Biz mana qinni ichini demak 8 sentimetr deydigan bo'lsak, qinni ichi hozir почти 4,5 sentimetr, 4,5 sentimetr qolgan. Bu yoqda уже bachadon bo'yni boshlanyapti. Ana o'shaning uchun eram spiralni ip tegyapti, menga xalaqit qilyapti deyishni boshladilar, chunki qinda 4,5 sentimetrgina joy qoldi jinsiy aloqa bo'lishiga. Agarda hamma bolalarni tug'ib bo'lgan bo'lsak, buni уже tepaga ko'tarib bitta yaxshilab levatroplastika qilib yuborish kerak. Chunki borgan sari demak tushib boradi. Уже bu yoqqa kegel mashqlari yordam qilmaydi. Chunki ikkinchi darajada o'shanga ketyapti. Nepolniy опушение deymiz. Shu narsa ketyapti.